Assalomu alaykum, efirda Toshkent 24 informatsion dasturi. Dastlab xabarlar haqida qisqacha. Mehr muruvvat oyligi doirasidagi bayram tadbirlari davom etmoqda. Mahalla 5 tashabbus beshigi ko'rik tanlovining respublika bosqichi bo'lib o'tmoqda. O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasi, mamlakat taraqqiyoti va jamiyat farovonligining huquqiy kafolati mavzusida respublika ilmiy-amaliy anjuman tafsilotlari. Shuningdek, mahallada du-du gap loyihasi asosida o'tayotgan ma'naviy-ma'rifiy tadbirlar. Asal bayrami va asalarichilik mahsulotlari ko'rgazma yarmarkasi. Shayxontohur tumanida bo'lib o'tgan Jaloliddin avlodlari shiori ostidagi harbiy vatanparvarlik tadbiri. Yurtimizdagi koronavirus bilan bog'liq vaziyat hamda mamlakatimiz hayotiga oid boshqa ma'lumotlar bilan tanishishingiz mumkin. 3-dekabr xalqaro nogironlar kuni har yil mamlakatimizda alohida e'tibor ostida nishonlanishi o'ksik ko'ngillarda hayotga bo'lgan ishtiyoq, mehr-muhabbat tuyg'ularini yanada jonlantirishi tabiiy. Mazkur sana munosabat bilan bugun Xalqlar do'stligi saroyida xayriya konserti o'tkazildi. O'zbekiston nogironlar jamiyati va hamkor tashkilotlari tomonidan tashkil qilingan bayram dasturi Tinch vatan farzandimiz shiori ostida bo'lib o'tdi. Unga respublikamiz viloyatlaridan nogironligi bo'lgan hamda kam ta'minlangan oilalar farzandlari taklif qilindi. Sahnada matonatli xonanda Dildora Kun Uzoqova o'z qo'shiqlari bilan yig'ilganlarga ko'tarinkilik hadya etdi. Har yili o'tkazilishi an'anaga aylangan ana shunday bayram dasturi bu yil ham yuqori saviyada o'tkazildi. Shuningdek, tadbirda ixtisoslashtirilgan maktab-internati tarbiyalanuvchilari ham qatnashdi. Bayram arafasida bunday madaniy-ma'rifiy dasturlar, konsertlarning o'tkazilishi nogironligi bo'lgan kishilarga ko'tarinkilik ulashmoqda. Dildora Kun Uzoqovani imkoniyatlari cheklangan bo'lsa ham, shunday konsert beryaptilar, o'zlarida kuch topib, bu bizga juda ham motivatsiya beradi har tomonlama. Men aslida o'z nefgaz yo'nalishida tahsil olaman. 3-kurs talabasiman. Men hozirgi kunda ilmiy ish boshlaganman. Bugungi taassurotlarim juda ham nima deydi, zavq bilan tomosha qilyapman bu konsertni. Jamiyatimizda nogironligi bo'lgan insonlar turli sohalarda mehnat qilib, ko'plab yutuqlarga erishmoqda. O'z oldiga qo'ygan maqsadi sari dadil qadam bosib, hech kimdan kam emasligini amalda isbotlashmoqda. Jumladan, sahnada bir-biridan dilbar qo'shiqlarni ijro etgan Dildora Kun Uzoqova ham konsert dasturida barchaning olqishlariga sazovor bo'ldi. Shuningdek, boshqa estrada xonandalari ham do'stlik, vatanni madh qiluvchi qo'shiqlari bilan kelganlarga quvonch ulashdi. Bugun bizga ko'rsatiladigan juda ham ko'p yordamlar, juda ham bizga ko'p imkoniyatlar berilmoqda. Hozir konsert dasturida mana bunaqa kitoblar bilan kutib olishgan juda ham yaxshi bo'ldi, chunki o'zim kitob sevib o'qiyman. Konsert dasturi juda ham yaxshi o'tyapti. Juda ham imkoniyatlar ko'p yaratib berishdi. Katakon rahmat bu uchun. Universitetda yoshlar ittifoqiga yordamchiman. Loyihalar shu xayrli loyihalarga yordam berib nima qilaman. Erishgan yutuqlarim eng kattasi bu o'qishga kirganim. Men o'qituvchi bo'lmoqchiman. O'qituvchi bo'lib yoshlarga bilim berish bu katta yordam. Bu o'qituvchi bo'lish eng katta sharaf. O'qituvchi bo'lish niyatim. O'ziga ishonish kerak. Hech qachon biz to'g'ri nogironmiz, lekin biz jismonan cheklanganmiz. Biz imkoniyat cheklangan deb bo'lmaydi. Inson o'ziga ishonib, o'sha ko'zlagan maqsadi sari qattiq harakat qilsa, albatta yetishadi. Eslatib o'tamiz, bunday konsert dasturlari dekabr oyining so'ngiga qadar respublikamizning barcha hududlarida o'tkazilishi rejalashtirilgan. Bu ham mamlakatimizda hech bir inson jismoniy imkoniyati, ijtimoiy kelib chiqishdan qat'iy nazar e'tibordan chetda emasligining yorqin namunasidir. Poytaxtimizdagi Turkiston san'at saroyida mahalla 5 tashabbus beshigi ko'rik tanlovining respublika bosqichi bo'lib o'tmoqda. Muxbirimizning lavhasi ana shu haqda. Ko'rik tanlov Senatning tegishli qarori bilan 3 bosqichda tashkil etilib, 1-chi bosqich tuman va shaharlar miqyosida, 2-chi bosqich Qoraqalpog'iston Respublikasi viloyatlar va Toshkent shahri miqyosida o'tkazilib, g'oliblar aniqlandi. Unga ko'ra 14 ta hududdan 14 ta mahalla ko'rik tanlovning respublika bosqichiga yo'llanmani qo'lga kiritdi. Mahalla 5 tashabbus 5iga tanlovini o'tkazish bo'yicha yana Senat kengashi qarori qabul qilindi va qarorga ko'ra bu tashabbus qachonki o'sha mahallaga kirib borsa chinakam xalq harakatiga aylanadi degan g'oya ilgari surilgan. Faqat ta'lim maskanlarida, maktab, kollej, universitetlarda emas, mahallada o'sha ta'limdan keyingi jarayonda uyushmagan yoshlar o'rtasida 5 tashabbusni ilgari suriladigan maqsadda mahallalarda shu tanlov tashkil qilindi. Mamlakatimizda 10 mingga yaqin mahalla bo'ladigan bo'lsa, tanlovimizda tuman bosqichida 1000 dan ortiq mahalladan ishtirok etdi.
viloyat bosqichi, ikkinchi bosqich, hududiy bosqich deymiz. Bu yerda 270 ta mahalla ishtirok etdi. Mana shu 270 ta mahallaning ichidan saralangan 14 ta mahalla 3-chi bosqich respublika bosqichiga yetib keldi. Bugun respublika bosqichida ular o'zlari qilgan ishlari, shundan tashqari o'sha albomlar, video roliklar, lavhalar, qolaversa shu 5 tashabbus doirasida qilingan ishlar ko'rgazmalari mana shular tashkil qilindi. Sabohat Boyqobilova tanlovda qatnashish uchun Surxondaryo viloyatidan kelgan. Viloyat bosqichida g'olib bo'lgan suhbatdoshimiz respublika bosqichida ham g'oliblikni qo'lga kiritishni maqsad qilgan. Biz bu ko'rik tanlovda Surxondaryo viloyatidan qatnashyapmiz. Surxondaryo viloyati Termiz shahar Saxovat mahallasi fuqarolar yig'inidan 5 tashabbus bo'yicha ko'rgazmani materiallarimizni namoyish etmoqdamiz. Tadbir juda ham ko'tarinki ruhda o'tmoqda, biz bundan xursandmiz. Yoshlarimizni 5 tashabbus bo'yicha rag'batlantirib kelayotgan prezidentimizdan minnatdormiz. Ishtirokchilar 5 muhim tashabbusning mazmun mohiyatini xalqqa yetkazilgani hamda targ'ibot tashviqot ishlarining olib borgani, yoshlarni musiqa, rassomchilik, adabiyot, teatr va san'atning boshqa turlariga bo'lgan qiziqishni oshirish, iste'dodini yuzaga chiqarish, jismoniy chiniqtirish va sport sohasida qobiliyatini namoyon etishlari, kompyuter texnologiyalari va internetdan samarali foydalanishni tashkil etish samaradorligi, yoshlar ma'naviyatini yuksaltirish, oilalar o'rtasida kitobxonlikni keng targ'ib etish bo'yicha ishlarning tashkil etilganligi, shuningdek xotin-qizlarning ish bilan ta'minlanganlik darajasi kabi mezonlar inobatga olingan holda baholanadi. Biz Andijon viloyatidan Barkaman mahalla fuqarolar yig'inidan tashrif buyurdik. Albatta, bu bizga juda ham nima deydi? Ko'p yana ham imkoniyatlar ochib beradi desam bo'lag'i bo'lmaydi. Chunki o'zimizning iqtidorimiz va o'sha qilayotgan ishlarimizni namoyon qilish va qolaversa, bu yerdagi boshqa viloyatdagi do'stlarimiz bilan ham tanishish imkoniyatini yaratib beradi. Biz bundan juda ham xursandmiz. Albatta, bizga berilayotgan mana shunday imkoniyatlardan foydalanib, viloyatimizga, respublikamizga o'zimizni hissamizni qo'shadigan yoshlar bo'lishga va'da beramiz. Eslatib o'tamiz, O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisi Senati tomonidan tashkil etilgan Mahalla 5 tashabbus 5-iga ko'rik tanlovining respublika bosqichidagi g'oliblar 4 dekabr kuni poytaxtimizdagi Turkiston san'at saroyida bo'lib o'tadigan tantanali marosimda taqdirlanadi. 9 dekabr xalqaro korrupsiyaga qarshi kurashish kuni munosabati bilan Aksil korrupsiya haftaligi o'tkazilmoqda. Muxbirimizning lavhasi haftalik doirasida tashkil etilgan korrupsiya rivojlanishimizga to'siq mavzusidagi tadbir haqida. Hozirgi zamon milliy va xalqaro huquqda eng ko'p qo'llanilayotgan atamalardan biri bu korrupsiya bo'lib, bugungi kunda ushbu illatga qarshi kurashish dolzarb masala sifatida ko'rilmoqda. Tadbirda ta'kidlanganidek, korrupsiya har qanday davlat va jamiyatning siyosiy, iqtisodiy rivojlanishiga jiddiy putur yetkazadi. Davlatning konstitutsiyaviy asoslarini va qonun ustuvorligini zaiflashtiradi. Yig'ilish davomida korrupsiyaga qarshi kurashish sohasi va korrupsiyaga qarshi kurashish komissiyalarining faoliyatini tartibga solish hamda shaxsiy tarkibning bu boradagi huquqiy ong va huquqiy madaniyatini oshirish maqsadida Favqulodda vaziyatlar vazirining tegishli buyruqlari bilan bir qator hujjatlariga to'xtalib o'tildi. Korrupsiya bilan bog'liq bo'ladigan vaziyatlarga duch kelish ehtimoli ham umuman harbiy xizmatchilarda bu albatta mumkin bo'lgan holat. Chunki agar Favqulodda vaziyatlar vazirligi xodimlari sifatida oladigan bo'lsak, mana shu xonadonma-xonadon, uyma-uy bir targ'ibot tashviqot ishlarini olib borayotgan vaqtda qanday qaysiki targ'ibot tashviqot bo'lgan bo'lsa-ki, mana shu kuz-qish mavsumida yong'inlarni oldini olish bilan bog'liq, is gazi bilan zaharlanishni oldini olish bilan bog'liq bo'lgan bir targ'ibot tashviqot uchrashuvlar, mana maktabgacha ta'lim, maktablar, oliy ta'lim dargohlarida yoshlar bilan yoki xonadonlarda mana shu xonadon vakillari bilan uchrashuvlarda ham aynan bir shunga o'xshash vaziyatlarga duch kelish ehtimoli bor. Bunda tizim xodimlari, ya'ni harbiy xizmatchilar o'sha o'zlarini aytaylikki, harbiy xizmatchi ekanliklarini unutmagan holatda, muomala madaniyatini bir chiroyli qilgan holatda va aholimizni tinchligi, xotirjamligi, ularni aytaylikki, xonadonlarda yuzaga kelishi mumkin bo'lgan favqulodda vaziyatlarni oldini olishga qaratilgan tadbirlar bilangina bog'liq bo'lishi kerak va mana shular bilan bizning xodimlarimiz o'zi aslida ham band. Vazirlik tizimidagi barcha hududiy boshqarmalar va tarkibiy tuzilmalarda davlat suhbatlari, seminar va uchrashuvlar tashkil etib kelindi. Bo'lib o'tgan uchrashuvda ta'kidlanganidek, korrupsiya har bir shaxs, har bir oila va yakunda davlatimiz rivojlanishiga to'siqdir. Jumladan, Favqulodda vaziyatlar vazirligi tizimida korrupsiyaga qarshi tartib tamoyillarining samaradorligini monitoring va nazorat qilish bo'yicha qator nizomlar ishlab chiqilgani aytib o'tildi. Bugun Toshkentda O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasi, mamlakat taraqqiyoti va jamiyat farovonligining huquqiy kafolati mavzusida Respublika ilmiy amaliy anjumani o'tkazildi.
Konstitutsiya davlatning ustuvor poydevori, unda jamiyat va davlat, davlat hokimiyati va boshqaruv organlari tuzilishi hamda faoliyatining asosiy prinsiplari, ularning vakolatlari, fuqarolarning asosiy huquq va burchlari, jamiyat va shaxs o'rtasidagi munosabatlar belgilab berilgan. Konstitutsiyamizni o'ziga xosligi shundaki, unda millatimizning tarixi, mentaliteti, dunyo qarashi o'zida aks etgan va albatta inson huquqlari eng oliy darajada ko'tarilgan. Aynan ushbu konferensiyamizni o'tkazilishi yoshlarni bir davrada birlashtirib, ularni siyosiy huquqiy ongini oshirishga, konstitutsiyamizni yanada chuqurroq o'rganishga, shuningdek konstitutsiyani o'rganish doirasida ularning siyosiy bilimlarini oshirib hayotda qo'llashlariga katta imkoniyat yaratib bermoqda. Jumanda Oliy Majlis Qonunchilik palatasi deputatlari, ichki ishlar organlari xodimlari, yoshlar ishlari agentligi vakillari va yoshlar ittifoqi faollari, 150 dan ortiq talaba yoshlar ishtirok etishdi. Konstitutsiya bu davlatning asosiy qonuni hisoblanadi. Davlat va jamiyatning o'rtasidagi uzviy bog'liqlikni albatta asosiy qonunsiz tasavvur qilib bo'lmaydi. Bilamizki, konstitutsiyamizda barcha ijtimoiy normalar, barcha fuqarolarning erkinliklari, burchlari ketma-ketlikda teran taqsimlangan. Mana bugun biz ham ushbu konstitutsiyaga bag'ishlangan ilmiy anjumanda ham ishtirok etmoqdamiz. Bu anjumanni tashkil etilishdan asosiy maqsad, bu mening fikrimcha, konstitutsion bilimlarni xalqimiz orasida kengaytirish va xalqimizni huquqiy madaniyatini oshirishga bo'lgan bir talabchanlikni oshirish va shu konferensiyasi ishtirokchilari ongida konstitutsiyaga bo'lgan mehrni uyg'otishni bir ustuvor vazifalar sifatida belgilab olgan bo'lishimiz mumkin. Anjumanda O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasining huquqiy demokratik davlat va fuqarolik jamiyati barpo etishdagi ahamiyati haqida so'z bordi. Davlat hokimiyatining va boshqaruv organlaridagi muhim strategik islohotlarining xususiy mulk, iqtisodiy rivojlanish va bozor munosabatlari ustuvorligi kafolatlarining mustahkam negizi. Shuningdek, O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasini o'qitishda pedagogik va psixologik xususiyatlar kabi masalalar tahlil etildi. Men o'ylaymanki, bugungi tadbir ko'plab tengdoshlarimni huquqiy bilim salohiyatini yuksaltirishga va huquqiy madaniyatini yana bir karra oshirishga xizmat qiladi desam mubolag'a bo'lmaydi. Anjuman yakunida mavzuga oid 200 ga yaqin maqolalar to'plam shaklida chop etilishi belgilab olindi. Ijro qonunchiligiga ko'ra yengillashtirilgan tartibdagi manzilli koloniyalarda jazo muddatini o'tayotgan shaxslar qo'l telefonidan foydalanishlari mumkin. Bu esa insoniylik tamoyillariga ko'ra mazkur koloniyadagi mahkumlarning oz bo'lsa-da erkinligini ta'minlab, ularga oilasi va yaqinlari bilan tez-tez muloqotda bo'lish imkonini beradi. Afsuski, ushbu imkoniyatdan noto'g'ri maqsadda foydalanib, ustiga ustak jinoyat sodir etayotgan mahkumlar ham topilmoqda. Toshkent viloyati Chirchiq shahridan bo'lgan yillar davomida bir necha huquqbuzarliklar sodir etganligi uchun ma'muriy jarima, axloq tuzatish, ozodlikni cheklash kabi jazo choralari tayinlangan mahkum Temur Tillayev so'nggi marotaba 2020 yil 24 avgust kuni Chirchiq shahar sudi tomonidan Jinoyat kodeksining 228 moddasi bilan 4 yil 6 oy muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosiga hukm qilinadi. Jazo muddatini Jizzax viloyatidagi 31 son manzil koloniyasida o'tayotgan 28 yoshli yigit qilmishidan pushaymon bo'lib, to'g'ri xulosa chiqarmasdan moddiy boylik orttirishni ko'zlab, Qashqadaryo viloyati elektr tarmoqlari korxonasi boshlig'iga uyali telefoni orqali qo'ng'iroq qilib, o'zini prezident administratsiyasining mas'ul xodimi deb tanishtiradi. Men O'zbekiston Respublikasi prezidenti administratsiyasining mas'ul xodimlaridanman. Sizni oldingizga men nomimdan bir fuqaro keladi. Shu bir necha yildan beri ishsiz yurgan ekan. Ko'p joyga murojaat etgan ekan, shu yuzasidan uni ish bilan ta'minlashda bir amaliy yordam ko'rsatsangiz degan iltimos tariqasida telefon qilib shu so'zimni aytdim. Ammo lekin o'sha qilgan xatti-harakatim o'zimni amaldor hisoblab, yolg'on so'zni ishlatib, bir fuqaroni ishga joylashtirish uchun o'zimni nomimni yuqori turuvchi davlat idorasi nomidan gapirib, shunday noto'g'ri xatti-harakat qilib qo'ydim. Buni tan olaman albatta. Lekin ushbu qilgan sodir etgan xatoyimdan, ushbu qilib qo'ygan jinoyatimdan chin yurakdan pushaymonman.
Mazkur holat yuzasidan Ichki ishlar vazirligi huzuridagi jazoni ijro etish departamenti va boshqa huquqni muhofaza qilish organlari bilan tezkor tadbir o'tkazilib, mahkum Tillayev daliliy ashyolar bilan qo'lga olindi. Departament tomonidan jinoyat ijroiy kodeksining 120-moddasiga muvofiq ashaddiy tartib buzar deb topilganligi uchun unga nisbatan jazosining o'talmay qolgan 3 yil 5 oy 24 kunini manzil koloniyasidan umumiy tartibdagi koloniyaga ko'chirish jazosi qo'llanildi. Menga berilayotgan eng katta azob har kuni dasturxon atrofida yig'ilib o'tiradigan otam, onamni duosi, ularni shirin so'zi, jigarlarimni har kuni bir dasturxon atrofida ishdan kelganimdan keyin ularni kutib olishlari, mehri, sadoqati, ehtiromi juda ham sog'intiryapti. Lekin hozirgi o'zimga o'zim qilgan, o'zimga o'zim bergan jabrim, o'zimga o'zimni qilgan zulmim sababli mana shu holatga tushib o'tiribman. Mamlakatimizda qonun ustuvor, jazo muqarrar. Qayta-qayta jinoyat etib yosh umrini xazon qilayotgan bu yigit bugun har qancha pushaymonligini bildirmasin, endi kech. Xulosa shuki, hayot yo'llarida hech kim adashmasin, g'ish qolipdan ko'chmay turib jinoyat qilmasin. Hozirda mazkur holat yuzasidan prokuratura organlari tomonidan tergovga qadar tekshiruv harakatlari olib borilmoqda. Poytaxtimiz mahallalarida mahallada du-du gap loyihasi asosida ma'naviy ma'rifiy tadbirlar, konsert dasturlari bo'lib o'tmoqda. Navbatdagi lavhamiz ana shu haqida. Mirobod tumanidagi 263-chi sonli umumta'lim maktabida o'tkazilgan konsert dasturiga Ziyo Nur Yuksalish mahallalarida istiqomat qiluvchi aholi, asosan ehtiyojmand oilalar, yoshlar daftariga kiritilgan fuqarolar, keksa nuroniylar taklif qilindi. Tadbir davomida O'zbekiston Davlat san'at va madaniyat instituti o'qituvchilari, xonandalar, el suygan san'atkorlar o'zlarini kuy qo'shiqlari bilan yig'ilganlarga ko'tarinkilik ulashishdi. Ayniqsa talabalarning raqslari tomoshabinlarga zavq ulashib, ularni o'yinga chorladi. Qarang, hamma mahallalarda bir-biriga bo'lgan muhabbat, bir-biriga bo'lgan e'tibor, har bir xonadonlarga bo'lgan e'tibor, yashovchilarga, mahalladagi yashovchilarga bir-biriga bo'lgan e'tibor juda kuchaydi. Buni mana biz ko'rib kelyapmizki, har kuni hamma mahallada mana shu ko'ngil ochar dastur, madaniy ma'rifat dasturida biz qatnashib kelyapmiz yoshlar bilan mana qarang, xalqimizni kayfiyatini ko'rsangiz, shunday bir boshqachaki, ularning yuzlaridan nur yog'ilib turibdi. Shunday xursand bo'lib qatnashaman mana shu dasturlarga. Qayerga borsam ham xalqimizni quvonchini ko'rib, olqishlarga sazovor bo'layotganimizni ko'rib, ertasi kuniga mana shu mahalladagi xonadonlarda xursandchilik, ishlarida yaxshi kayfiyat mana shular bo'layotganini bir sezib turibmiz. Bunaqa tadbirlar ko'tarinki ruh ishlashga kuch quvvat beradi deb o'ylayman. Yaxshi kayfiyat beradi. Yaxshi kayfiyat bo'lsa odam ko'p ishlar qilgisi keladi. Juda ham minnatdormiz. Xursandmiz. Tadbirda yig'ilganlar qalbiga shodlik, xursandchilik ulashgan har bir chiqish tomoshabinlar tomonidan guldiroz qarsaklar bilan olqishlandi. Bayram konsertida qo'g'irchoq teatri namoyishi ham taqdim etildi. Bu ham hammada iliq taassurot qoldirdi. Juda xursand bo'ldimiz. O'yin kulgi, hammamiz maza qilib o'ynayapmiz. Minnatdormiz hamisha shulardan. Xayrli kunlar chiqdilar. Rahmat, shunchalik chiroyli ochib berdilar. Juda katta taassurot qoldirdi bizga. O'ynab kulib maza qildilar. Rahmat. Qare bu tadbirda bir oydan beri qatnashib kelyapmiz. Mahallada du-du gap shiori ostidagi tadbirimizda har xil konsertlar, sahnalashtirishlar, qo'g'irchoq teatrlari bo'lib o'tmoqda. Men bu konsertda qatnashayotganimdan xursandman. Mahallada du-du gap loyihasida hamma qatnashishini xohlayman. Sahnada kuylangan mumtoz qo'shiqlar keksa avlod vakillariga manzur bo'ldi. Ularga yanada zavq ulashdi. Toshkent shahar tumanlarida mahallada du-du gap loyihasi asosida o'tkazilayotgan bayram dasturi aholiga ko'tarinkilik ulashmoqda. Bu tadbir ham Mirobod tumani aholisining madaniy hordiq chiqarishlarini ta'minladi. Keksa va nuroniy insonlar va yosh avlod vakillarini ezgu niyatlar bilan bir joyga jam bo'lishi va o'zaro fikr almashishlariga yordam berdi. Poytaxtimizdagi Anhor istirohat bog'ida asal bayrami va asalarchilik mahsulotlari ko'rgazma yarmarkasi bo'lib o'tmoqda. An'anaviy tarzda har yili tashkil etilayotgan tadbirda asal va asal mahsulotlari, asalarchilikda qo'llanilayotgan texnologiyalar hamda zamonaviy asalarchilik uskunalari ko'rgazmasi namoyishi tashkil etilmoqda.
Табиасал нафақат тоимли озуқа, балки шифобаш неъмат ҳисобланади. Ҳозир биз бевосита Тошкент вилоятидан ташриф буйурган Дилфуза опа Айтораева билан суҳбатлашамиз. Асаларни биз асалари онали сутини оламиз. Бундан ташқари асаларни прополиси, гуличанги, ҳамма асалари маҳсулоти билан шуғулланамиз. Ирмон, масхар, какра деган ўсимликлар бор. Ушулардан жуда ҳам яхши шифобаш асал, у жигари яхши тозалайди. Оққури асали келадиган бўлса, оққури ҳам иммунитетни bollarda yaxshi ko'taradi. Undan tashqari, mana bollarda laringit bo'ladi, yo'tal qo'zg'atadi. Shunaqa yo'tallarni qo'zg'atmaydi-da, shifobaxsh asal hisoblanadi. Bollarga yaxshi tabiiy toza asal har dardga davo. Inson organizmi uchun foydali mikroelementlarning 70% dan ko'p qismi mavjud. Asalarichilik mahsulotlari ko'rgazma yarmarkasi doirasida respublikamizning barcha viloyatlaridan 400 dan ortiq asalarichilik bilan shug'ullanuvchi subyektlar va 2000 ga yaqin ilg'or vakillar ishtirok etishmoqda. Asl asal ta'mini bilmoqchi bo'lganlar ushbu majmuaga tashrif buyurib, nafaqat uni xarid qilishlari, balki asallari parvarishi, asalning xususiyatlari haqida batafsil ma'lumot olishlari mumkin. Poytaxtimizda Toshkent yoshlarni sevadi shiori ostida yoshlar oyligi davom etmoqda. Oylik doirasida Shayxontohur tumanida Jaloliddin avlodlari shiori ostida harbiy vatanparvarlik tadbiri ham bo'lib o'tdi. Mamlakatimizda yosh avlodni vatanga sadoqat ruhida tarbiyalash, ularning qalbi va ongiga vatan himoyasi sharafli va muqaddas burch ekanini chuqur singdirish maqsadida turli harbiy vatanparvarlik tadbirlari tashkil etilmoqda. Ana shunday uchrashuvlardan biri Milliy gvardiya Toshkent shahri bo'yicha boshqarmasi, Shayxontohur tuman qo'riqlash bo'limi, Mudofaa vazirligi va qator tashkilotlar tashabbusi bilan poytaxtimizning Shayxontohur tumanidagi Sarxumdon mahalla fuqarolar yig'inida o'tkazildi. Tadbirda o'quvchi yoshlarga o'qotar qurollarni tuzilishi va jangovar imkoniyatlari, texnik vositalar xususiyatlari, avtomatni qismlarga ajratish va qayta yig'ish amaliy mashg'ulotlari namoyish etildi. Mana bugun Shayxontohur tuman Sarxumdon mahallasida yoshlar ishlari agentligining mahalladagi vakillari birgalikda vatanparvarlik tadbiri bo'lib o'tmoqda. Maktab yoshidagi yoshlarimiz qani 18-30 yoshdagi yoshlarimiz faol ishtirok etishmoqda. Ushbu tadbirimizdan mahalladagi yoshlarimizni vatanparvarlik ruhiyatida vatanga bo'lgan muhabbat yana ham oshgan holda xursandchilik kayfiyatida davom ettirishmoqda. Tadbir davomida orkestr jamoasining konsert dasturi namoyish etildi. Yoshlarni vatanparvarlik ruhida tarbiyalash, ularda harbiy xizmatga bo'lgan ishtiyoqni oshirish, xalq va armiya yakdilligini mustahkamlash maqsadida tashkil etilgan ko'rgazmada yoshlar jangovar texnika va qurollar bilan yaqindan tanishib, harbiylarning sharafli vazifalariga oid qiziqarli ma'lumotlarga ega bo'ldilar. E'tiboringizni mamlakatimizdagi koronavirus bilan bog'liq vaziyatga qaratamiz. Kecha yurtimizda 260 nafar kishida koronavirus infeksiyasi aniqlandi. Kasallanganlarning 67 nafari Toshkent viloyatida, 91 nafari Toshkent shahrida koronavirusga chalingan bemorlar bilan muloqotda bo'lganligi sababli namuna olingan fuqarolar orasida aniqlangan. 4 nafar koronavirusga chalingan bemor vafot etib, kasallik sabab hayotdan ko'z yumganlar soni 1413 nafarga yetdi. 2-dekabr holatiga ko'ra, O'zbekistonda koronavirus infeksiyasi qayd etilganlar soni 193893 nafarni, kasallikdan sog'ayganlar esa 190503 nafarni tashkil etmoqda. Sog'ayish ko'rsatkichi esa 98% ni ko'rsatmoqda. Kecha Toshkent viloyatida 7 nafar, Toshkent shahrida 94 nafar bemor tuzalgan. Ayni kunlarda mamlakatimizda aholini koronavirusga qarshi emlash ishlari davom etmoqda. Bugungacha jarayonda qariyb 34 million 400 ming dozaga yaqin vaksinadan foydalanildi. O'zbek Gidroenergo aksiyadorlik jamiyatining tizim tashkilot hisoblangan Gidroprojekt aksiyadorlik jamiyati o'zining 90 yilligini nishonlamoqda. Navbatdagi lavhamiz shu haqda. Taraqqiyotning istiqbolli bosqichiga o'tayotgan yangi O'zbekistonda keng ko'lamli islohotlar qatorida milliy iqtisodiyotimizning muhim quvvat manbai hisoblangan gidroenergetika tarmog'i ham izchil rivojlanmoqda. Tantanali marosim Gidroprojekt aksiyadorlik jamiyati ma'muriy binosining majlislar zalida tashkil etildi. So'nggi yillarda investitsiyaviy loyihalar asosida yangi gidroelektr stansiyalarini qurish hamda uzoq yillardan buyon ishlab kelayotgan gidroelektr stansiyalarini zamon talablari asosida modernizatsiya qilish ishlari yuqori sur'atlarda amalga oshirilayotgani ta'kidlab o'tildi. 2025-yillar ichida 42 katta kichik GESlar qurilishi mo'ljallangan bo'lsa, xabarlaringiz bor, kuni kecha
Узбекистонда Бостонлык районунда Пскон дарёсида баландыгы 200 метр болган Пскон гесе дарёсыны тосуш амалга ашырылды. Мындан кейингиси Пскон гесинин куй кысмында Мулалак, Нижний Чаткал геслери калаверса азыркы пайтта гидропроект мана бүгүн 90 жашын нишанлайапты. Шу пайткача Вьетнамда, Иракта, Сурияда, Таджикистан, Кыргызстан ва башка давлатларда лайхаларда фаал иштирок эткен. Мана шу дүйнөдөгү эң катта тоонлордон бири Таджикистандагы Нурек гесини баландыгы 300 метр болгон курунтлуу тоонун лайхасында хам эң катта кысмына өзүбүздүн гидропроект ташкилаты амалга ашырылган. Tadbir doirasida Gidroproyekt aksiyadorlik jamiyati hamda bir qator tashkilotlar o'rtasida hamkorlik memorandumlari ham imzolandi. Tantanali marosim davomida tizimda faoliyat yuritib kelayotgan bir guruh fidoi ishchi xodimlar rag'batlantirildi. Bunday e'tibor ushbu kasb egalariga yanada kuch g'ayrat baxsh etadi. Bu dasturimizdan o'rin olgan so'nggi xabar edi. Bizni shuningdek ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarimiz orqali ham kuzatishingiz mumkin. Shuningdek, dasturlarimizni O'zbekiston Milliy teleradio kompaniyasining OTT platformasida ham tomosha qilishingiz va qayta ko'rishingiz mumkin. Bizdan uzoqlashmang. Xayr, salomat bo'ling.